Salom, братишка lar. Hozir bugun videomizda biz Minecraftda o'lish mumkin emas degan video olamiz. To'g'rimi? Ha. Salom bermaysan? Ha, esimdan chiqdi. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Sizlar bilan men Neymer va mana Butjon. Gap butjonmish. Gaping o'xshamadi. Man броня lar olamiz. Броня bormi? O, броня. Ya, броня kerak emas. Ye, nima hamma yoqda olib ketyapsan? Menga ham ber. Hamma yoqdan olib tashlayman hozir, keyin bunga narsa qoldirmaslik kerak, muhimi. Chunki bunga narsa tez bo'lmaydi. Unga qaranglar. Umuman bunga narsa qoldirmasligim kerak. Hozir hamma yoqda inventarni to'lib qolibdi-yu. Xo'sh, bu yaxshi, bu yo'q, bu yaxshi, bu yaxshi, bu yo'q, bundan menda bor. Olmos bo'laveraman. Yo'q, bu Olaveramiz. bu yaxshi. O'qam olaveradi. Yo'q, bu keyin bu yo'q, menda bor, ha, mana shu ishton, bosh kiyim bo'lmadi. Qani? Bo'ldi, hamma yoqda oldim. Mana. Mana. Endi yaxshi chiqdi menimcha. Nomi Keraksiz axlatlarni Nomi nima tashlayman. ekan, mana o'qib bering. Ko'zim o'tmayapti. Qaysi? Tasha. Mana boltani nomi. Nima ekan? S A V, Sav. Bet O'sha. tez sindiradimikan? Menga tez. Yaxshi. Xo'sh, endi bu olmoslar nima qilaman? Красивый bir-birimizni o'ldirib ham, uchirib ham издеваться qilib turamiz. Mahala, olib oling qo'shimchaga. Hamma yoq bor ekan, mana uni olib olay. Bitta oyoq kiyim olib oling. Oyoq kiyim qo'shimchaga. Cho'chqani sasigan go'shidan ham olib olaman. Mayli. Xo'sh, mana Shug'ullangan anaqalar. Oltin olma yo'q ekan. Power Diamond uzoq uchirar ekan. O'qib chiqdim. Qanaqa uchiradi u? Bitta urasan, uzoqqa uchib boradi. Yo'qoli. Ye. Endi mayka, endi sen mayka. Mayka, Bola endi. mayka deyapman. Yetkinchi menga 3 yil. To'xta, inventarimda hamma yoq tiqilib ketdi. Hozir ayrim narsalar tashlab qo'yay. O'qitasiz a? Ha. Bu kerak Bo'ldi. emas. Mana solib qo'yay, keyin Kerak emas, bu ham kerak emas, bu ham yugurolmayapman kerak emas. men. Bu ham kerak emas. O'q cheksiz bo'lsa Bu ham yaxshi. kerak. Yo'q, bu kerak, kerak, kerak. Cho'chqa go'shti nima Bu kerak qilaman emas, bu men? ham kerak emas, lekin bu kerak. Bu ham kerak bo'lib qolar. O'q cheksiz bo'lsa Bu hozir kerak, o'qlar solib qo'yaveray. Bu kerak. Buni solaman. E, меч бога qayda? Меч бога. Ha, mana topdim. Endi turibdi. O'sha olovli qilich topish kerak, olovli qilich. Ha. Olovli qilich? Ha. Senda ekan. Ikki ko'paytiraylik, bitta sandiqqa tashlab, ikkita qilib olaylik shuni. Mana. Qo'ydim. Ol. Oldim. Oldim. Endi mana u Mana ittasini olmosni sinab ko'ray, olmosni. Itti bittur, itti bittur. To'xta. Ana, Mana yo'q. olmosni urib ko'ray. Yo'q, anaqang bilan ur, olovli qiliching bilan bitta sol. Elasinikiga. Elasinikiga qachon kelsa kutib turamiz. I, Yo, meni jonimni yarmini nima qildi? Men ketmadi-yu. Kel. Endi menikiga kel. E, seni joning ketdi. E, ana tovuqda pishirib yeyman men. Men urganda joning ketmadimi? Pishirib yeyman. Urmadi, ketmadi. Urchi, yana bir marta qo'lingni ur. Oddiy qo'lingni. Qo'lda. Ha, oddiy qo'lda Yo, mana. e, Ha? u bilan urma, oddiy Mana. qo'lda. Qo'lingda olovli qilich turibdi. Mana. Joning ketdimi? Yo'q. Qo'limda olovli qilich nimadir ovozam qo'limga turadi-ya, qara. Ha, olovli Undan qilich. keyin narsam yo'q. Qara, Turibdi. qara, narsam yo'q-da meni. E, men o'lib qoldim. Jinnisan-da, botsan. Yo, Minecraftni otib yubordi. Botsan deyman, bot. Uzrullo, bizni anaqalarimiz. Bot. E, hozir Minecraftdan chiqib ketadi seniki. E, birdan chiqib ketadi. Botsan. Yo, hamma narsam turibdi, men o'lmaganman lekin. Lekin narsalar mana yerda hech nima yo'q. Menda ham shunaqa bo'ladi. Nimasi bu? Mayda. Mayli, sen urma ekan. E, броня ni menga ber. Almashaylik. Yo'q. Ha, almashaylik. Almashaylik, bitta urib o'tirib Og'oz. qo'yaveraman lekin. Qani меч бога, qani меч бога yo'q u. Hech bo'lmadi. Меч. Ha, mana bitta urib o'ldirib qo'yaman lekin. Ha, Menda yo'q deysanmi shundan? Iltimos. Ya, броня ni menga ber. Ana shundan bir xili bor, uni bilan. Броня ni, ha, qani? Yana bitta olganman men. Menga ber, kiyib olaman shuni. To'xta. Bir uni ham Ishtondagi. ko'tiga tiqibsan seni. Shipaymi anaqa Nima? boshqa. Nima? Keyin ishton yo'q xolos. Ishtonim yo'q. Ishtonim yo'q. Bitta ishton ham qolmagan. Men qo'shimchasiga ham yo'qda olib olaman. Olmasda urib ko'r. Bo'pti. Joning ketdimi? Yomon ketar ekan. Aytdim ha, ana. Yarim Shipay ekanda jon ketkazadigan narsa. Men jo'chqani go'shtini yeyapman. Biz o'lishimiz kerak biz. O'lishimiz kerak-ku, biz nima qilyapmiz? Yo'q, o'lamiz ketdik. Bilaman. Men ham keyin nimasi bu? Men narsam yonib ketdimi shunda? Yo'q. O'chir olovni. Olov yo'q-ku. Turibdi-yu. Menga ko'rinmayapti. Nimaga men hozir shunda birpas o'lib qoldim bitta olovga tushganda? Mech bo'lgan. Parazit. Yana urdi. E, mana qara, men olov yoqdim. E, nimani? Qoch! Mana kerak narsa. E, menga olma sehrlangan oltin olmadan berdicha. Menga ham Yo'q. ozgina ber. Hozir mana sandiqqa tashlab qo'yaman. Oy. E, to'xta, sehrlangan oltin olmani hammasini tasha. Nimaga? Cho'chqani go'shtini ol xolos, chunki Ma- biz faqat yugurishimiz kerak. Bizga unaqa unaqalar Bo'ldi. kerak emas. Tema. Mana shu sandiqda bor. Jonim yechor. Mana u sandiqda bor. Nima? Cho'chqani go'shti. Cho'chqani go'shtini ol. Bu cho'chqa eshigimiz. Yur, ketdik endi mashaqlarga borib o'laylik. Yo, mana oddiy biyomda Men o'laylik. o'lishni bilaman. E, qanday? Olovda o'lmadik. E, suv tagida o'lsak, shu sen aytuvding suv tagida. E, o'q cheksiz emas ekan meniki kamonimni. E, mayli, u yerda o'q qilib yotibdi olovi. O'qdan birsida ol, yetadi birsida. Ne, menikini cheksiz, bu cheksiz emasmi, shuni ham bilish kerak. Menda o'q bir ham o'q yo'q. O'ldim. Qarang. Sen o'zingni o'zing o'ldirding. Bu hisobga kirmaydi, o'zimiz o'zimizni o'ldira olishimiz aniq-u. Bir-birimizni o'ldirishchi. A, uni ham aniq edi. Biz o'zimizni o'zimiz o'ldiribmiz. Boshqachasiga o'lishimiz kerak. Biz Kiyimimni anaqasi kuchini kechib yubordi. Boshqacha qanaqadir boshqacha uslub bilan o'lishimiz kerak. Men bildim. Bosh kiyimim sinibdi. Bosh kiyim avval. Yo'q-u. Hammasini o'q tashlabsan-u. Mana unaqaligi turibdi-yu, Nima? terili. E, terilikmi bu? E, meni unaqam tushib ketdi bitta narsa. Terini Tayog'im aka. ololmayapman, o'ldim. Kiyib olaverchi. E, mana yerda bor ekan olmoslik. Meni qaytim shpi yo'q edi. Olmoslikmi? Bir tapochkam yo'q ekan. Bu Ha, bunda bor ekan. yo'q, bu Ana. yo'q, bu. O'zimga yangi Ishtonimda ham yo'q ekan. Yo'q. yangilar olib oldim. Nimani? Hamma yo'g'im, aslahalar. E, aslahani unaqa qilib biz mana shu yerda qolib ketyapmiz-chi. Kirkalarim ko'payib ketdi, hammasini oldim. Ketdik. Bosh kiyimimda shpi bormi? Yo'q, bosh kiyimimda Hey. unaqa shpi qilib olay. Men o'lish yo'lini bilaman, balandlikdan sakrash. Ha. Aslahani yomon anaqa qilib yubordim. Bot bo'lib ketdi, qara. Qaragin. Voy bala. Bot bo'lib ketdim, bo'pti, tush pastga. Mana hammasi botlar. Sakra o'z. Ha, men Bitta jonim ketdi. to'xta, olmasin, blo'glar ko'p bu. Bu yerda olib qani maydon. Men olib oldim birsida, mana. Ha, mana yerda ekan. Hammasini olib olay. Hammasini olib olamiz. Nimaga desang, biz mana shu yerda sakraymiz tepadan qurib chiqib. Ya, bitta jonim ketdi. Senga chiqishga yordam beraymi? E, sen meni nima uchun yubording xolos? Rostda o'tib ketdi. Bularda o'tib ketdi. Kim birinchi qurish o'ynasam, qurirman. Biz tepaga birinchi bu. Men chiqyapman birinchi bu. Tepaga chiqamiz, bundan ham tepaga. Hozir bitta kamonda otaman, o'lasan, maqtanma. E, kamonda otimiz, xullas o'zimizni tashiymiz, bir-birimizni o'ldirmaslik kerak. Mabodo o'ldira olmasak oxirida. Bir marta o'lsak qara. Hisobmi? Yo'q. Unda Agar bu tepadan sakraganimizda o'zimiz o'lsak, bo'pti, mana shuni hisob mayli. Men o'laman deb bu aslahalar bo'lib qoldim endi. O'lmaydi. E, qayga? Hı? 128 ta blo'ydan sakraging kelyaptimi? Unaqada challenge birpasda tugaydi-yu. Uni nimasi qiziq bo'ladi? Sal tush meni oldimga. Bo'ldi. Endi tashlaymiz o'zimizni. Ma. E! Yoningga tushyapman, братишка. Братишка, urma. Yarimta jon qoldi. Bitta qoldi, O'lmadi. bitta, Ber bitta. urmagi. Bo'lmasa g'irrom bo'lib qoladi. Bitta jonim qoldi-da meni. Yomon. Orqangda. O'lib qoldi. Bitta jonim to'lyapti sekin sekin. Xullas, mana shunaqa qilib biz baribir o'lmadik. Yarimta jonim qoldi meni. Факел yo'qmi? Kech payt ko'radigan davlat aka, meni yonimga Qani? tur. Ha, Nechta ekan? Bitta. Men urib bo'ldimi? Sen urib bo'ldingmi? Ha. Bitta ekan Allohim. Ha, Bu ekan bo'lmasan. Hali yo'q. O'y, Shu payda yo'q ekan. qilichingizni olib kerak. Yo'q ekan hech qayda. Biror bir Uchirib yuboradi shuni menga ber. Keyin ko'paytirib olamiz uni. Bitta bor ekan. Mayga keyin shuni ko'paytiramizda. Qayoqqa uchiradi u? Uchirib olish kuchi ko'p uniki. Bu qayerdagi taraf. Mana, ol. Mingga ekan u. 10 000. Bunda 999 Ana, shunaqa. Zombi naqa. 999. Urmayapti. Uchmadi. A, chunki yaqinimizda turibdi. Uyga ikkittanida yo'q. Sen meni uryapsan. Keyin suv tagida yuray. Suv tagida ham bo'lsa bo'ladi-yu. O'lib bo'lmayapti. Nima hali Tufagim ketmayapti meni. Uncha ketsa ham anaqa bo'lyapti. Ketyapti ham, suv ostidan chiqib ketay deyapti. Tez yuryapman o'ta. Jonim ketmayapti. Men ham suv tagida tez yuryapman. Tez. Jonimiz ketmayapti-yu. Demak, bu броня bilan suv tagida o'lish keragi yo'q. Tezroq ozmon sindirsak. Лопата olyapmanmi? Avval o'ldim ekan. Men лопата olmabman shekilli. Opammi? Men лопата olmabman. Men olmabman. Tepada bitta dona лопата turibdi. Yo'q, ikkita ekan. Удача, Bo'ldi. эффективность. Men eng zo'rini oldim. Удача, эффективность. Ma shunaqamikan? Ha? Qani, ko'rsatchi. Yaqin. Nima? Ikkalamiz ham bir xil ekan. Yo'q, bir xil emas ekan. To'xta, men yashil berganman. Ha, berib turgin. Menga shunaqa. Kerakda. Yo'q. Bitta narsaga. Ey, tashlab. Menga bergin. Shunaqa kavlama ekanmi? Bergan. Bergan. Jonim. Hozir men chellenjdan chiqib ketib qolaman bunaqada. Tashlab. Paytlaman, men ketdim. Ha, rostdan. Ya, sen Ikkita anaqa turibdi. Tasha. Mana. Ikkinchisini ham tashlab yubor, qaysi biriligini bilib olamiz hozir. Ha, bo'ldi, olganimni ol. Qaysi manani oldim hozirgina. Qaysi? Mana. Silk Touch Fortuna. Ha. Yo'q, to'xta, Silk Touch yo'q-ku senikida. Boshqasini ol. Silk Touch kerakda bizga. Qani? Teparoqda yo pastroqda. Mana shu yerda turibdi. Keyin yo'qoldi. Ha, bo'pti, unaqada hozir ko'paytirib olamiz. Ha, mana u ham bo'laveradi. Ha, bo'pti, o'zing bilasan. Qani? Qanaqa bu o'zi? Bu meniki hozir sen bilan almashtiradiganim sababi, chunki yer blokni qara, bunaqa chiqaradida. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Ko'paytiramiz. Qo'y. Лопатка ni tashlab yuborgan avval. Mana, tashlab ko'ring. Mana, mayda chiqdi, qara. To'xta, olmadim hali. Mana, oldim. Endi olaverashim. Mana. Endi ikkalamiz ham duratlimiz. Ey, meni qilichlari ko'zim yetmayapti qilichlar. Yur, ketdik endi, moblardan o'lishim uchun Minecraft, uzr, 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 uzr. Sen ket qol. Shunchalik ham tegib ketish shu bo'lsa, Suvli paqir bizga nimaga kerak? Biz o'lishni istayapmiz-ku. Mana, suvli paqir deb istab yuribdi. Lekin suvli paqir olgim kelyapti. Bildim, qo'lni Mana shu, to'xta, urma, urma, urma. Manaqa bilan uraman. Bu bilan. Olovli qilich bilan. Uy, olovlik bo'ldi, ko'rdingmi? To'xta, men cho'chqa creeper ko'rdim, ana shu bilan. Olovli creeper qilaylik, mana shuni. O'ldi. Olovli qilich bilan urish kerak bularni. Ya o'lib qolyapti-da bular. Bachalar, bachalar, meni urisham. Hey, g'orga kirish kerak, g'orda anaqa ko'p bo'ladi. Creeper. Olovli creeper bo'ldi, olovli creeper bo'ldi. Olovli portladi lekin, portlashi kuchli bo'ldi. Maza bo'ldi. Mana shunaqa creeperlarni o'ldirish kerak ekan. Ana shunaqa qilish kerak ekan. Olovli cho'chqa bo'ldi, ko'rdingmi? Maza qilib o'tmoqchisan, mana g'orda yorqin. Qarang, shuncha opamanda baribir yurib keting anaqa. Qara, qancha ko'mir chiqdi. Lekin bizga ko'mir kerak emas. Nima, ko'mir olyapsanmi? Ha. Yaxshi. Факел ga kerak. Факел. O'ylab ko'r. Факел imiz qachon? Ha, to'g'ri, rostdan ham факел kerak. Mana факел im bo'ldi Men menda. olib turaman men anaqalarni ham. Mana факел larim ol. Ol. Sig'mayapti факел. Bo'ldi. E, senga hozir anaqa beraman. Bastagi anaqa bo'ldi. Man ko'mir menga kerak emas ekan o'ylab qarasang. Senga kerak Bo'ldi. bo'lib qolar. Senga bir sta anaqa факел. Yana Ishlatarsan anaqa ko'mir bola chaqangga. Факел berib qo'ydim. Hozir olaman. Ko'mir po'mirlar. Nima senga? Temir. To'xta, men olay, men olay, menda selektovchi bor. Senda ham selektovchi bormi? Undan kuchlisi bor. Ikkalamizda ham selektovchi bor ekan. Qo'ygin, qara. Ana. Endi hech kim bilmaydi. Ha, menda ham bundan bor, ikkalamiz ham bir xil olibmiz. Menda to'rtta bor bundan. Qarab tur, hozir ko'tini yoraman. E, zombi men yora, qara, qochgin-da. Ko'tini yoraman. Ko'tini yordim, ko'tini. O'zim yormoqchi. Kirgan ovoz, tugayapti. Meniki tugatdi, shuning uchun ishlatyapman. Menda tugamayapti. E, seni taqdirlaring. Yurchi, mana shu shaxtni olib chiqarmiz balkim. Balkim deb. Anaqani sindiralamizmi bedroyni? Bedrock sinmaydi. Afsuski, menimcha. Bunaqa kirkalar ham to'g'ri, rostdan ham sinab ko'rsak-chi. Men ketdim. Ikkalamiz ham cho'lka kasal bor shu. Ay! Voy bila. To'xta, urma, urma. Urush yo'q. Urush yo'q. To'xta, sal sen aqa, men maqa. Ana. Qimirlamay tur, qisib tur, kerak paytda. Tiqilib qolding. Sen meni urdingmi hozir? Yo'q. Yoyapman Nima men. qilding? Men yoyapman. Men nima qildim? Anaqa bo'ldim. Jonim o'zidan o'zi kechildi. Joning qancha qoldi? Uni yetishim bilan sotsan-da meni. Qaysini yaxshigina kelsalar tanlab o'tiribsan. Silk touchlisini olgin. Ash kerak. Bedroyga ketyapsan. Ya, ketdim yonimga. Bitta skelet qilyapti. Sandiq bor ekan. E, kim shunayli? Ha, tur ketdi oddiy. To'xta, qochib ber sandig'ini. E, Sandig'ini tomosha qilaylik. Ha, uringlar biratchi. Nemer E, bobo, ikkalamizga ham paxta topdim. E, Neymar, ikkalamizga paxta topdim. Narsam to'lib qoldi. Na, yo'q. Har ehtimolga qarshi ishlatarmiz. Faqat. Ye, yonyapman men. Suv top. Men urmadim lekin. Men yonib ketyapman haliyam. E, manu ispanni sindiraymi? Yo'q, sindirma. A, bo'pti, selektovching bilan sindir, selektovchiliging bilan sindir, balkim tushib qolar. Selektovch, qani selektovch? E, bu yerda sen urgansan, aniq, sen urgansan. Bo'lmasa katta xolam urarmidi? Selektovch yo'q ekan. Qani To'xta, menda bor, men olaman hozir. Ol. Tushmadi. Botsan deyman u. E, o'zi men yonib turibman, asabim buzilib ketdi. Asabni buzar. Men ketdim. Yer ostiga ketyapman, yer osti. Keyin ikkalamiz ham birga yonaylik. Shag'al shunchalik. Ey, kavlamayapti. Boshqa joyga tushyapman, qo'rqma. Ey, men chiqolmayapman. Ma kayf, ma kayf. Ey, jonim o'zi kam edi. Fakel topolmayapman. E, men ham mana shunaqa menga qarachi. To'xta, men tepaga chiqib olayda. Tepaga chiqaylik ikkalamiz ham hozir. Qanaqadir g'alati bo'lib qoldik. Uchinchi litso qilaylik, uchinchi litso. Yo'yapman men. Mena. Ikkalamiz ham birga mana shu Qizarib kelajakka ketdi. tushaylik, kelajak rasmga tushaylik. O'tir, kel, yonimga o'tirib ol. E, ichimga kirib olma, yonimga o'tir. Mana, qani kelajagim ko'ryapti. Sen o'lganingni. Hozir skrinshot qilib olay. Bo'ldi, bo'ldi, yo'q. Bo'ldi. Ovqat. Nima bo'lib ketyapmiz hozir? Endi qizargan buqlarmiz biz. Qizargan buqlar. Menda nima bo'lmayapti lekin. Bunaqa sen bunaqa bo'p ko'rinmayapsiz. Menda chutki ko'rinyapmiz. Men ketdim endi. Yoqda bordim, To'siq aka. To'siqda ham E, bu. Tepaga chiqaman men. Bu olovni yo'qotish kerak, yur. Bu olov cheksizmi nima? Ko'rinmayapti hech nima. Menga ham hech narsa ko'rinmayapti. Menga qilgan ishi uchun jazo edi. Ey, mana seniki to'rt, menda to'rt. Men temir qo'yib chiqyapman. Qanday jinnilik. Temir istasiga oldin endi temir qo'yib chiqyapmiz. E, nima meni oramga tiqilib olyapsan? E, inventarni ham ochib bo'lmayapti shuning aslida. Ye, inventarni ham Chiqyapman. Ketdim. Suv topildi, xudoga shukur. Suvni paqirim suv ovgani kerak. Tepaga chiqish kerak, tepaga tur. Ko'rinmayapti hech nima. Mayli, chiqamiz. Yo'q, u hech nima. Tepaga chiqish kerak. Joning ketyaptimi? Ha. Normal ketyapti. Qayda yo'l bor? E, ko'rinmayapti. Fakel qo'yib tur, sen. Men qo'yolmayapman. Eshik yasash kerak. Lekin taxting bormi? Taxting bo'lsa tashlab ol. Ha. Hammasini tasha. Sen qayerdasan o'zi? Mana yoningga kelyapman. Tashlab Yoningdaman. yubordim. Tashladingmi? Ha. Inventarimga taxta tushmadi. Bo'ldi, men E, o'zi eshik yasa, o'zi eshik yasa. taxtam yo'q. Taxtang mana turibdi-ku. Tezroq verstay yasa, verstayni qayergadir qo'y. Eshik, eshik, To'xta, mana yerda verstam qani? Mana eshik yasa. qani? Eshik. Mana qo'ydim. Yo'q. Qaydasan? Mana bo'ldi. Kavlaylik endi. Mana yerda verstak qo'ygan joyimda chiqish yo'li bor Qaydasan? ekan. Eshikni sen Eshik eshikdaman? qani? Nima? Bu qanaqa kor bo'ldi? E, men suvdan chiqdim. Qayerdan chiqding? Mana men nomimga qarab kelaver. Tepam yopiq ekanda. Hozir fakel qo'yaydi. Kavlaning oldimga. Bizga taxta chiqyapti-yu. O, mana topdim. Suvni ham oldim. Ikkinchi shaxtaga kirmaganim bo'lsa. Suvni ham oldim. Beshinchi shaxtaga kirmagan. E, biz shunchalik uzoqqa ketaverdik. Kayf bizda endi bo'ldi. Chiroyli maskanlarda o'ynab bo'laylik. Qanaqasiga o'lsa bo'ladi, shaxtadan foyda bo'lmadi. E, bildim men. Yur, so'qqa. Qarab tur. Men go'shtni yorib charchab ketdim. Nima go'shtni bugundan. E, zajgarkani oluvdingmi? Ha? Zajgarkani? Ha? Inventaringni ochchi. Ha? Ha, urmaga hech narsani. Ha? Bo'lsa hamma yoq tushib ketadi. Qattimi? Qattimi? Men senga nima dedim? Farosat. Mol farosat, endi nima qilamiz? Ana shuni yoqib tasha endi. Yo'q, qani boramiz yana. Voy, farosatingga ich chichib ketsin, ich chichib ketsin. O'zingni Narsalar ya. Men qochaman bu yerdan, men qochaman, qo'y menga. Yo'q endi ana shu yerda. Bunaqa bo'lsa uchib ketyapman. Aka. E, nima degandim men senga? Qatib ketadi degandim-mi? Voy, uchyapman men osmonlarda. Men uchmayapman. Yo'q ashuni. Yo'q, qani Kreativ qilishga majburmiz endi. Ma'lum bu aytmadida bu. Uni Qatib yoqqani ketdi. oldiga ham borishga ulgurmayapti. Yerdan ham chiqib bo'lmayapti seni deb parazit. Parazit yaqqani qarab shashgalkani ololmayapman. Tashlab yuboryapti. Chiqishni bosyapman, chiqib bo'lmayapti. Shashgalkani kimdir tashlab yuboryapti. Hammasiga sen aybdorsan. O'zi nimaga seni chaqirdim? Tashlab yubordi. Zergemirni chaqirsam bo'lmasmidi? Mirni o'ldiryapsan, meni ham o'ldiryapsan. Bu ketishda tamom bo'laman. Yerdan chiqaman. Tamom. Shashgalkani ololmayapman, kimdir tashlab. Mirdan chiqib bo'lmayapti. Chiqaman. Men bo'ldi, chiqaman. Iya! Minecraftdan chiqmoqchimisan? Minecraftdan chiqib ketay deyapman, lekin Minecraftdan chiqqim kelmayapti. Bo'ldi. U chiqdim. Merdan chiq. Chiqolmadim. Men chiqardim. Qanday men Minecraftdan chiqolmayapman? chiq, keyin bo'ladi. Men kirayim yana. Kirdim. Kirmayapti bu. Hozirgina bosildi-da. Xatlarimcha ko'p. Seni debdi, senga aytdimi? Ishlatma, tegma desam, sen yo'q, yashamayman, ishlatmasam yashamayman, bo'lmasa o'lib qolaman. La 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 qilding. Bo'ldi, men Minecraftdan chiq. Meni telefonim otib yubordi. Men Minecraft chidamayapman. Otib yubordi, Qiynalib. Minecraftdan chiq. Otib yubordi meniki. Voy бля. Shunchalik ham bo'ladimi? Bunday qo'rqaman. Yashiringlar, parolini butun dunyo ko'radi seni endi deb. Uni endi videoda seni o'chirib deb. olasan. Montaj qilolmayman. O'chirib olasan deb. Men trener bo'lgan, YouTube'ga qo'yiladigan video bu. Trener bo'lganim uchun men umuman montaj qilmayman. Rodrik montaj qiladi. Men montaj qilmayman. Kreativ kelmabsan. Yeniyman. Вот. Endi men ham kirishim shartmi? Yo, chiqdim. Nerda? Выйти в главное меню. Bosildi mana. Endi hozir qanaqa miringga kirding? Sassiq. Kirdim, kreativda Ha, qaytadimi? kir. Yo'q, qatarda sen ashuni oldiga borib hamma narsani yo'q qilib yuborasan. Kirmayapti. Inventaringga solib kiradi. Kirmadimi? To'xta. Botga kirmayapti. Botga nima? Sen parazitni deb shunaqa bo'ldi. To'xta. Qara, seni Qo'llab turib. botingga kirmayapti. Asablandim. Uzoq kirding. Ayda kirib turibsan. Yonim, ana nerda turibsan? Merda turibsan, lekin hech narsa bo'lmayapti. Men yerga qanday qilib boraman? Qanday qilib boraman, o'yla. Boryapman eshikka. Oldingmi? Oldim, hammasini oldim. Зажигалка ni ham olib qo'yding-da sen. Bola. Chiqdimi? Survival qilamiz. Kreativdan narsa o'g'irlashga yo'l qo'ymaymiz. Parazit. Men senga aytdim-ku, tegma shuni. Anuni ishlatma dedim. Eshiklar qo'yibdi. Eshikda. Men senga aytdim, parasatni ishlatma. Yo'qol, sen asab buzding o'zi sen. Ana parasatni ishlatma dedim-ku senga. Yo'q, o'lib qolaman ishlatmasam deding. Ey, na demang. Urarman, asabni buzding o'zi. Temir. It topish kerak-da, u qo'lga o'rgatgan hamma narsa bor. Suyagim bormi? Ha, menda suyak bor. Menda yo'q. Ana skeletni o'ldirib Ber. keyin beraman, agar bitta it qo'lga o'rgatib olsam. Ashiting menga desa o'ladi. Sen meni ururmagin, Ey, jonim qaytaman. kam bo'ldi. Uchta. Uchtami? Uchtadan ko'paydi. Anaqa yur, it topib olamiz. It boqamiz. Yer rostdan itni cho'chqa. To'xta, o'ldirmaganda olovli cho'chqa qilib beraman men senga ashuni. Ashuni olovli cho'chqa. Mana terisini oladimi? Nima bu? Olovli cho'chqa qilamiz. Yur, qani cho'chqa? Ana. Bu nima ekan? To'xta. Mana qanaqa o'zi? Olovli cho'chqa, qara. Oling. Ol hamma go'shtini. Kayf qil. Qatib, bitta joyda qatib turibsan. Nima bilan urding? Qilich bilan. Qara. Seni oldinga olib bordim, tepa qildirdim buni. O'lib qoldi. Ikkinchi tepaga chidamadi. Tepa qildiraymi seni ham? No. Ikki marta tepa qildirish mumkinmi? Nima qilib uchding-chi? Mana, yur ketdik. Mana shu yoqda it bo'lishi kerak, yur ketdik. It topsam men senga aytaman. Senda suva yo'q-u. Cho'chqa, cho'chqa, cho'chqa. Cho'chqani nima qilasan? Seni Men oldinda itimni nimani go'shti bilan boqaman deymi? Seni go'shting bilan. Uni mol go'shti bor. Faqat fazlidan. Sen ham qishloqiga o'xshab anaqa qil, haligi prikollar qil, bo'l. Nima? Mana shunday ishga chiqamiz. Go'sht. Ha. Sali qulog'ing go'shti. Quloqda go'sht bo'ladimi? Yo'q, suvay bo'lmasa go'sht bo'ladi. Qara. Kelyapsanmi? Man soni bilaman. Sen нормально hazil qatib qoldim. Men Sen нормально hazil qilolmayapsan-da. Ya, pastga tushyapmanmi yana? Yo'q, tepaga chiqyapsan. Tepaga chiqish kerak. Nima bo'lyapti o'zi? Ho. Sen ko'ngli aynayapti shunaqa qilyapsan. Qanisa o'zi sen? Bag'rima buni ham sinib ketyapti ekan. Yaxshi. Uy, броня ham ko'taga kirib. Waterproof qilish kerak ekanda, броня sinib ketmasligi uchun. Броня ni endi qaytib ololmaymiz, haligi joy bizdan ancha uzoqda. Cho'chqani tepa qildiryapman. Tepa qildirmagin, cho'chqani ham qiynavording. Seni qilim. Yo'q. Ha, tepa qildir, bo'l. Seni Manaqa qaratib qil. Olmoslarimda qilaman men seni. Manaqa qaratib qil. Ha, olmosim. Men qarab turgan tarafga. Nima? Rahmat. Qaydaligimni o'zim ham bilmayapman. Ha, bo'ldi. Endi sen o'zing kelib olasan piyoda. Nega sen daraxt teshib chiqding? Rostdan daraxt teshib chiqadigan darajada qattiq urdingmi? Qara, men kuchim ko'p deyman-da, shuning uchun. Qara. Kuching? Olmos urdim men seni yana qilichdaman. Kuching ko'p-da, rosa. Tepa qildiraymi seni? Yo'q. Daraxtlar orasiga kirib ketib, qo'y ko'ti bilan. Yaxshi ish qilibsan. Kelyapsanmi yonimga? Sen qolib ketyapsan. Стоп, biz nima yuribmiz? Temiring bormi? Haligi joyda ashuncha temir bor edi. Nimaga olmading ikkini? Nima qilamiz? Ash temirlarni, uzr. Ash temirlarni eritamiz. Keyin anvilni o'ldirardik o'zimizni. Anvilga jon ketadi. Ha. Jon ketadi. Keyin mana shu yerdan kavlaylik. Bittani kavlaylik. Sen факел qo'yib turasan. Факел im topaman. Men tushiryapman, qo'rqma. Jon topdim. Men topdim, sen topmading. O'qi yo'q ekan. Bu yerda yo'q, shuning uchun maydan yana qaytadan kavlaymiz. Mazza. Lift tayyorda, ha? Lift 5000 yil bor o'zingda. Qanaqa? Tepaga spawn qilib, o'z tepaga otmaydi-yu. Tepaga olib chiqib bo'lmaydi, afsuski, lekin pastga tushsa bo'ladi. Haligi qilish tepa pastga olib tushmaydi, to'g'rimi? Lekin yonga olib boradi. Bo'ldi, men ham o'zim ham kavlay. Ikkitalik kavla, keyin chiqishimizga foyda bo'ladi. Факел qo'yib ketamiz. Kattakon. Ikkitalik kavlamaysanmi? Rosa kattakon. Kavla. Rosa kattakon. Tepani qo'ysam, davlatga topishsam ortda. Mana, ha, orqangda turgan narsani ham ko'rmaysan, ha? Ko'r. Birinchi o'rinda temir blok qilish kerak. Temir blokka yetish kerak. 3 ta temir blokka, keyin nechta nimaga yetish kerak? 3 ta temir quymasiga yetish kerak. Anaqa ko'paytirishsa bo'ladi-yu temir. Bitta 9 ta bo'lsa, bitta blok bor ekan. Hozir bizda faqatgina. Pishgan toshing bormi? Yo'q. Pishmagan toshing bormi? Yo'q. 18 ta bor. Ko'proq kerak. Lavadan ham o'lsa bo'ladi. Ha, rostdan. O'lyapsan. Sen anaqa yuribsan. Temir olib. Mabodo bu yordam bermay qolsa. Qanday qilib yuribsan o'zi? Yurganim yo'q. Lava ustida. Bitta obsidian turibdi. O'lmadim bundan. Obsidian yo'q. Cho'kib ketdim. Obsidian turibdi, sen ko'rinmayapti. Lava ustida yurib qoldim. Ha. Sen cho'kib ketyapsan lavaga. Qanday? Qayerda obsidian bor? Aytib tur. Shu bor. Mayda obsidian bor. Men yurgan joyda obsidian bor. Qani? Qara. Mayda blok bor. Obsidian ichida suzyapmanmi? Yo'q, hozir qara. Obsidian ichida. Obsidian ichida suzish qayda bo'lgan? Menga bo'lgan. Bildim, jasam o'ldiradi, ketdi. Nezirga? Ha, sen obsidian kavlab ko'r, men temir istab turaman. Doim qiyin ish menga. Yo'q, men unaqa obsidian kazmayman. Bor yo'q qolsang temirdan. Yo'q. Qattiq. Sen qo'rqmagan. Hamma joyni pol qilib tashlaymiz. Bizga похуй. Kimdir nima bo'ldi deb so'rasa, nemir yeb qo'ydi deymiz. Deb. Men факел qo'ygan bilan lava paydo bo'ldi. Факел qo'ygan joyda lava. Ko'rmagan joyim. Ya. Shuni topish shunchalik qiyinmi? Nima факел qo'ygan? Doimgidek shag'al bosdi meni. Kulyapsanmi? Chiq, лопатка boru. Endi qayerda u? Uni ichida o'lishing kerak emasda. Ikkalamiz ham birga o'lishimiz kerak. Nima deyapsan? Unaqa yo'ldan o'lsang 20 ta bor ekan menda. Qaramabman. Nima? Obsidian. Kattasidan quramiz qurganga yarasha. Men seni oldingga ketyapman. Bu yerda sen yo'q. Ham qamal qoldim. Jichchagina ko'mir yetadi. Nomiga ko'mir. Inventarim to'lib ketdi ko'mirdan. Menga ham Verstag bo'lsa qo'y. Ancha oldim, verstaging bo'lsa qo'y. Pechkalar yasash kerak. Verstagi joy yetmas. Shuning uchun daraxt topib deyman. Zo'r narsa quramiz. Qochdi. Bo'pti. Zo'r narsa quraman, qarab tur. Buni O'rganib ko'rgan obunachilarga yoqadi. Ana. Bir, ikki, uch. Yo'q, ikkita ekan. Mana. Nima deysan? Parazit ikki qanday qilib boraman? Sen kallangni ishlatmaysan. Xom kallani ishlatish kerak. Bitta turtib qo'ydim xolos. Shunchalik meni kuchim ko'p. Qilich shunchalik. Seni qaydan topaman? Katta xolam uydan topaman men endi seni. Ha? Sen xom kallangni ishlat deyman. Ani xom kallangni ishlatganda bo'lardi-yu hammasi. Nima o'lishdi? Men seni bekor chaqiribman, zero bir chaqirsam bo'lardi ekan, sal kallasi ishlardi. Зато endi sen nima qurganingni bilasanmi? Yo'q, Nima sen bilasan. qilding sen? O'zim bilaman nima qurganimdan keyin. Bo'ldi, bu narsalar sindirib. Eng kerakli narsani qurdim, ha? Nima deyapsan? Obsidianni qanday Netherga ketyapman. Netherga ketib o'zingni o'ldirmoqchimisan, men siza? Obsidian topganim dedi mana shu yerda. Obsidian yo'q ekanda. Lava bitta jon bilan yuramanmi endi? Ovqat ham yo'q ekan. Parazit meni o'ldirishga qanday hadding sig'di? Meni o'ldirishga qanday hadding sig'di? Yomon. Qanday hadding sig'di? Men senga o'yin boshidan beri tushuntirib kelyapman. Meni o'ldirma, bir-birimizni o'ldirish mumkin emas. Agar bir-birimizni o'ldirsak, Ishimni anaqa bajardim temir. Meni oldimda temir tiqilib yotibdi, olmosgacha hamma yoq bor. Farsam bor. Olmagansan. Aramabman-da. Obsidian bo'ldi. Temir eritilgani bor menda. O'zim o'ldirib qo'yaman. Sensiz ham bajaraveraman-da challenge'ni. Sen Ya, kimga sensiz keraging bor? bajarolmayman. Hozir challenge'ni bajaryapman men. Lavaga sakrasam bo'ldi bitta. Ariya tomonga qarshi olib qo'yaveraylik hamma yoqda. Kiyib olamiz hamma yoqda. Xo'sh. Bosh kiyimni Jajgalka. Endi jajgalkami seni deb tashuvdim. Kayf qil. Akeni davrida. Yo'q, endi qanday qilyapman? Sen deb jajgalkami tashuvdim. Temirlar ham Menga foydasi tegmaydigan narsa bo'lsa ham ayrim narsalarni olib qo'ydim. To'xta, kech payt ko'radigan damlama bormi? Anvilni o'zi ham bor ekan bu yerda. Aniqsa turgan bitganing jara. Seniki foydami? Men ketdim o'lash men. Lavaga sakragan. Daraxtlarni olib ketgansan a? Ha, daraxt olmay qo'y. Yonmayapman. Lavada. Nezrdamisan? O'ldingmi? Battar bo'l, bu kuningdan battar. O'ldim. Bu Qara men kuningdan. challenge'ni bajardim baribir. O'zim Challenge bajaraman, bajardim. qarab tur. Bolta yo'q ekan faqat. Hozir bolta olib kerak, keyin Challenge bajaraman. bajardim xullas. Bolta olib olay, keyin Sen bajarolmaysan challenge'ni. Hozir bajaramiz. Men o'zim bajardim, bitta o'zim Netherga borib. Netherga borganingni o'zim ekraningda ko'rib turdim-u. Ha, bordim. Просто jajgalkan. Yana. Urma. O'ldingmi? Yo'q. Battar bo'lib o'lding. Jajgalka. Ey, Minecraftni qatiraman hozir. E, qatirmagin. E, hozir zo'r narsa qilamiz. Qara, sen pastda turasan. Mana. Hozir bitta joy belgilayman. Ke, Qansan sen? Mana shu yerda turasan sen. Ke. Ha, bo'pti. Nima, meni o'ldiraverasan? Yiq. Sen parazitga aytyapman, qiliq qilmay tur. Yo'q, men erta turaman ekan, sen emas. Hozir merga qaytadan kiryapman. Men bronyalarni kiyib bo'lganman, sen bronya kiymagansan. Shuning uchun sen o'ldirasan meni. Ay, o'lma, bronya olib. Yo'q, sen bronya olib nima qilasan? Sen meni o'ldirishing kerak. Mana, men mana bu joyda turaman. Sen mana shunday qurib ket. Tepaga bunday qilib chiqib. Bloylarni tashlayapman. Ma, Keyin O'ra. anvilni berasanmi, anvilni? Ha, anvilni ham keyin beraman. Qani? Vaqtidan oldin tashlama, 128-blokgacha qurib chiq. To'xta, Lekin men har bajarib ehtimolga bo'ldim. Qarshi buni ham ol. Men bajarib bo'ldimmi? Ha, bajarding. Bo'l. Men mana shu yerda kutib turaman. Anvilni ham ber. E, anvil tashlamabman. Blokka chiqqandan keyin nima qilarding, a, anvilni bermaganida. Hozir. Ati qilding. Qaysi bronyamsizda? Meni ati qilding, urib. Yo'q, men hech narsa qilmadim. Minecraft qatib ketdi. Men hamma Kelish bro- tugayman deb turgan paytda mana shunaqa bo'lib qolyapti. Meni hamma bronyam sinib ketibdi. Sen meni urib yuribsan-da demak. E, hamma narsa o'zingda turibdi. Yo'q, bronyam. O'sha Alloh. jim turaman endi. Sen tepaga chiqib ketaver. Sen tepaga chiqib ketaver, hech narsa qilmasdan tepaga chiqib ket. Keyin mana shunaqasiga anvilni tasha. Men Bunday uch marta ko'ryapsanmi? bajardim-da. Qanaqasiga men qaydaligimni Ha. ko'ryapsanmi? Hozir turaman. Qaydaligimni ko'ryapsanmi? Mana shu tarafga qarab tashlaysan, xo'pmi? Hammasini tashla. Yo'q, bitta tashlaysan. O'tirib Yo'q. olib qo'y. O'tirib olib qo'y, keyin Nimaga? qo'yishga, anvilni qo'yishga oson bo'ladi. Oxirida. Xo'sh, men o'tiribman. Oltin olmadan yettiraman debdi. Nega oltin? Aa, mabodo u aqlim meni o'ldiradi. Tez tez o'tib qolmasdan. Защита. Jonim ketyapti o'zimni. Защита. Ey, joyingga tur. Joyda turibman. O'zimni inventarimda shuncha aslaha turibdi. Ha, hamma aslaha ekan. Yo'q. 128 blokka chiqmaydi. Ha? Yetti tarafga tashlayapsan ekan. To'g'ri tarafdan bittasiga tashlayapsan. Tushunyapti. Qatib qolmaydi, tushmayapti. Avval qo'yganman, tushmayapti. Pastroqqa qo'ydi. Bitta blok qo'y, bitta blok qo'y. Bitta tushdim, endi anvil xalaqit beryapti. Bitta tushdim, anvil xalaqit beryapti. Blok qo'y. Anvilni tashlada, odam desa. Tashladim, tashladim. Men tushgandan ketdim. Ey, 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 tashlamaysan. Hozir bularni yo'qotib qo'y. Molsan sen, haqiqiy molsan. Yo'qol. A, bo'pti, seni o'zim o'ldiraman. Minecraftga. Seni o'zim o'ldiraman, qiliq qilmay tur. Ey, nimaga seni chaqirdim, parazit. Hech narsa qilma. Sen ana shu turasan. Mana shu yerda tur. Mana yerda tur. O'sha yerim. Mana shu tur, men seni o'zim o'ldiraman hozir. Arzi bormi, yo'g'idan bor. Jonim ketmayapti просто. Qo'y, bularni yo'qot. Chiq tepaga. Mana shu yerda tur, o'tirib ol. Ani yo'q qil, ani g'aribda. Qarib, qarib. Qancha meni yo'q, dadasining uyiga jo'natib yubordi. Dadani uyiga. O'ldirdim uni. Dadasining E, mana yoqda tur, mana yoqda tur, ha, ana shu yerda tur. Kim kelsa dadasini uyiga ketadi. 1 soat bo'lib ketyapti-yu. 44 minut bo'libdi. 45 minut. Dadiyani oldiga kel. Dadiyani oldiga deyapman. Dadiyani oldiga. E, anu joyda tur, haligi joyda tur. Dadiyani oldiga. Haligi joyda tur. Man dadamni oldiga ketgisi kelyapti ekan. E, keyin senga oltin olma tashlayman har ehtimolga qarshi. Yo'q, mayli. Men kiyimim kuchli. Qani, tasha ashimni. Dadasini oldiga Kiyiming kuchli ketmoq. bo'lsa ham oltin olmadan avval yeysan. Ayo, to'xta, men ham bitta yeb olay. Yo'q, Tasha. Tashladim. Haligi yo'nalish bo'yicha. Anvil to'qqizta turibdi menda. Endi ashuni ye. O'tirib ol. Arvillarni Xo'sh, tashlaymiz. Tushmayapti. Tushdi просто. Nima? Sen ertamasmiding? Ashu terim jonim ketmadi. Hozir zo'r narsa qilaman. Hacha. O'lmadim. Sen nima yerda turmagan ekansan, qari? Shunchalik harakat qildik, lekin kelishdik, iloji yo'q ekan. Mayki, mayki, mayki. O'zim o'ldirishim kerak endi. Men bilaman. Ha, meni o'ldirib bo'pti, qanday qilib? Yo'q, o'zing o'ldirma. Hani Minecraftda o'lish imkoni bor, mana shunaqa qanaqa Minecraftdagi o'lish yo'li bilan o'lishim kerak. Qanday? Qanaqa yo'li bu? Qanaqa yo'li? Qum bormi? Qum, qum, qum. Qum bo'lmay Qum bilan tushadimi? Qattig'ini maydalasi bo'ladimi? Qattig'ini maydalab yumshog'ini qatirsa bo'ladi. Ya, odamlarni chekishib Ishlasan urmaga degan gap. Kel, mana. Yo'lni topdim, kel, kel, kel. Mana olovda yonsa bo'ladi. Olovda yonib o'lsam bo'lardi shunda. Bo'ldi. Bunaqasiga ishlatmaydi ishlar. Mana endi yoq, mana ikka qo'y, mana ikka yoq. U olovni o'chir. Ana ikka yoq deyapsan. Tepasida bular turgan joyga. Bo'ldi, yo'qol. Bo'ldi. Xullas, challenge tugadi. Mayki oldiga, abist oldiga borib, qaytasan, sog'lom qilib, haligi joyda videoni tugataylik. Haligi joyda. To'xta, uchinchi video ketib qolaydi. Keyin o'ldirasan. Endi o'ldir. Mayki o'ldir. Qatirma, qatirma, qatirma. Ya o'ldir. Ko'rinsa bo'lar bunaqa. Ana turlar. Yur, ketdik. Ana borib videoni tugatamiz. Video tugagandan keyin bitta joyga borishimiz kerak. Qayga? Ha. Bular. Yonimga tur. Yonimga tur. Kel. Bu videoni tugatamiz. Urma. Urma, video tugatamiz. Ular hammaga xayr. Bolalar, videoni shu joygacha ko'rganlarga rahmat, bu videoga hamma shu mana shu joygacha oxirigacha ko'rdinglar. Endi qaytdi. Yo'qlar bordi. Yeri yo'q bo'ladi. Bo'ldi. Ha, bo'pti, yana bir marta o'ldirib qo'y video uchun. Video manfaati uchun bir marta o'ldir, qatib qoldi. Yo'q.